Sejon Hakdan bir GIPlari bilan mana Select viza asosida. Kursiga select viza asosida kirib keldilar. Samarqandlik talabamiz, bolajon. Ko'rsiz. Rahmat. Gapiring. Salom hammaga. Mana kelvoldik. Uz International kompaniyasiga kattadan katta rahmat. Kelgusi ishlaringga omad tilayman. Hamisha yuzlaring yorug' bo'lsin. O'zimni ham qishlog'im Shehruz akamga ham katta rahmat aytaman. Dokument hujjatlarni to'g'irlatib bergan Nodir akaga ham katta rahmat aytaman. Sog' bo'lasin. Gap yo'q. Ismingiz nima, aytdingizmi, bolajon? Ismingizni Ismingizni ayting. Boshqatdan qilsa bo'lmaydi. Yo'q. Yo'q, ayting, Ayting. ismingizni. Afzalbekmi ismingiz? Ha, Afzalbek, ismim. Afzalbek ismlari. Afzalbek. Hayajonda. Samarqanddan. Ha, hayajonda. Ota onalaringiz ko'rmayotgan bo'lsa ham, ota onalaringizga ham. Uydagilarimga, onamga, dadamga, akamga katta salom aytaman. Kelajakdagi Rahmat. rejalar qanaqa endi? Qaysi yo'nalish bo'yicha o'qimoqchisiz? Kelajakka IT sohasi bo'yicha o'qimoqchimiz, a. Xudo xohlasa. Gap yo'q. O'qishlaringizga omad Ha, tilaymiz. rahmat, sog' bo'lasizlar. Dushi bo'laverasiz. Rahmat hammaga.